fizika fanida 10 sınıfta bugünkü mavzu elektromagnetik kuchlanganligining superpozitsiya prinsipi mavzusi o'tiladi. Bu mavzuni bilish uchun o'quvchilar geometriya fanidagi Pifagor teoremasini bilishlari kerak bo'ladi. Agar Pifagor teoremasini mazmun mohiyatini o'quvchi yaxshi bilsa, fizikada xuddi shu mavzuni yaxshi o'zlashtirishga yordam beradi. Bundan tashqari Pifagor teoremasini tushuntirib turganda tarix fanini ham integratsiya qilish mumkin. Ya'ni Pifagor haqida ozgina suhbat uyushtirish ham mumkin. Bu integratsiya darsini amalga oshirishda o'qituvchi dars o'tishdan oldin qaysi fan bilan integratsiya qilinish kerak, qaysi manbalardan foydalanish kerak, bular haqida ham ozgina o'z ustida ishlashga to'g'ri keladi. Bunday ma'lumotlarni darsligimizda QR kod orqali berilgan, masalan, Fan Akademiya saytidan, platformasidan foydalanish mumkin yoki bo'lmasam Colorado shtatini platformasidan foydalanish mumkin. O'zimiz tomonidan yaratilgan ta'limiy multimedia ilovasidan foydalanish mumkin. Bu ilovalarda darslarni o'sha integratsiya qilish bo'yicha ko'rsatmalar berilgan. Elektromaydon kuchlanganligining superpozitsiya prinsipini o'tib beramiz. Xo'p, avval sizlar bilan bir o'tgan darslarni bir takrorlab olaylik. Elektromaydon, elektromaydonning kuch chiziqlari. Eshitgansizlar bunaqa so'zlarni. Elektromaydon nima? Elektromaydon kuch chiziqlari nima? Hamma eshitgan buni. Xo'p, masalan elektromaydon. Qani kim biron bir taklif bera oladi, fikr bera oladi elektromaydon haqida? Elektromaydon o'zi nima? Shu yerda men hozir elektromaydonni hosil qila olamanmi? Ko'zim bilan ko'ra olamanmi elektromaydonni? Ko'z bilan ko'rmayman. Demak, qaranglar. Biron bir jismni olaman. Biron bir jismni olamanda, masalan shuni biron bir materialga yaxshilab naqlaman. Ishqalayman. Ishqalasam, mana bu nima bo'lar bu? Nima bo'lar bu? Elektrlangan, ya'ni zaryadlangan bo'ladi. Ana shu. Mana shu zaryadlangan jismni atrofida qaranglar. Nimadir paydo bo'lar ekan. Nima o'sha? O'sha boshqa bir jismlarga yaqinlashtirsak, masalan sochimga tushgan yaxshilab ishqalab, mayda qog'oz bilaklarga yaqinlashtirsam, o'sha qog'oz tortishni boshlar ekan. Demak, mana shuni Michael Faraday, ingliz fiziki Michael Faraday zaryadlangan jismlar atrofida qandaydir boshqa bir jismlarga ta'sir paydo bo'ladi. Bu ta'sirni Michael Faraday elektromaydon deb atadi. Tushundingizmi, elektromaydon o'zi nimaligini? Ha, endi elektromaydon kuchlanganligi o'zi nima? Elektromaydon, kelinglar mana bitta sizlarga ikkita zaryadlangan jism chap qilamiz, kelinglar. Qaysi biri musbat, qaysi birini manfiy zaryadlab qo'ying. Farq yo'q-a? Masalan, bunisi musbat, bunisi manfiy. Qani endi kuch chiziqlari qanday yo'nalgan edi? Elektromaydon kuch chiziqlari. Manfiydan musbatga qarab. I. Teskarisi bo'ldi. Demak, Michael Faraday shunday shunday nomladi bularni, kuch chiziqlarini yo'nalishini. Har doim musbat zaryaddan boshlanadi elektromaydon kuch chiziqlari. Ha? Elektromaydon kuch chiziqlari. A manfiy zaryadda esa tugaydi deydi. Ya'ni elektromaydon kuch chiziqlari musbat zaryaddan chiqib, manfiy zaryadga kiradi degan xulosaga kelib qolamiz. To'g'rimi? Demak, elektromaydon o'zi nimaligini bildingiz? Zaryadlangan jismlar atrofida boshqa bir jismlarga ta'sir sezilar ekan, o'shani Michael Faraday elektromaydon bu dedi. Tushundingiz-da? Xo'p, elektromaydon kuch chiziqlarini ham tushunib oldingiz-da. Elektromaydon kuch chiziqlari. Endi elektromaydon kuchlanganligi nima? Masalan, men senga masalan ta'rif bermoqchiman. Bo'yi uzun, novcha deb ta'rif beraman. Endi qaranglar. Mana shu elektromaydonga ham ta'rif berish mumkin ekan-da. Qanday qilib deyishingiz mumkin? Unga kuch jihatdan xarakterlash mumkin ekan, ta'rif berish mumkin ekan va energiya jihatdan ham ta'rif berish mumkin ekan. Mana shu elektr maydonga kuch jihatdan ta'rif berishga elektr maydonning kuchlanganligi deb atalar ekan. Hamma tushunda? Demak, kuch jihatdan xarakterlashda elektr maydonni boyagi mana bu zaryadlangan jismcha qancha ko'p zaryadlansa, shuncha boyagi boshqa jismlarni ko'proq tortadi, to'g'rimi? Qancha kam zaryadlansa, kamroq tortadi. Demak, o'shani kuchini elektr maydon kuchlanganligi deb ataluvchi fizik kattalik bilan o'rganar ekanmiz.
elektr maydon kuchlanganligini biz nima harf bilan belgilarkanmiz? E harf bilan belgilaymiz. Elektr maydon kuchlanganligi vektor kattaligi bo'lganligi uchun, ya'ni yo'nalishga ega-da u. Skaler kattaligi emas, vektor kattaligi, yo'nalishga ega. O'shaning uchun uni ustiga vektor belgisini qo'yib qo'yamiz. Demak, bu nima ekan? Elektr maydon kuchlanganligi kuchlanganligi. Ana. Elektr maydon kuchlanganligini bildingiz, ha? Endi sizlar bilan bugungi mavzuga o'tamiz. Ya'ni elektr maydon kuchlanganligining superpozitsiya prinsipi. O'zi nima degani? Qaranglar. Masalan, kelinglar, mana bitta mana bir musbat zaryad, mana bitta ham bitta musbat zaryad olaman. Yoki aksincha, ikkita manfiy zaryad. Yoki biri musbat, biri manfiy ham olishim mumkin. Farq yo'q unisida. Tushundingizlar? Endi kelinglar mana shular ikkalasini orasini biror bir o'lchov lentasi yordamida o'lchab olamiz. O'lchab olsam, ularning orasidagi masofa kichik r bilan belgilasam, orasidagi masofani kichik r bilan belgilasam, endi bu zaryad o'zi qaysi harf bilan belgilanadi? Elektr zaryadi. Q harfi bilan. Q harfi bilan belgilanadi. Bunisini kelinglar Q1 deylik, bunisini Q2 deylik. Ikki xil zaryadlangan jism bor deylik. Ikki xil zaryadlangan zaryadli zarracha bor deylik. Ular orasidagi masofani r deylik. Endi qaranglar. Mana shu ikkalasini ham atrofida elektr maydon hosil bo'lib turibdi-da, Michael Faraday aytganday. To'g'rimi? Elektr maydon kelinglar mana shu nuqtada deylik. Kelinglar mana shu yerda mana bitta bir A nuqta olaman. A nuqtada Q1ning elektr maydoni qayoqqa yo'nalgan? Qani kim aytadi? Elektr maydoni. Sizlar nimadan kelib chiqishingiz kerak? Kuch chiziqlarining yo'nalishidan. Xo'p. Bu musbat ekan. Qaysi tomonga yo'nalgan bo'ladi? Manfiydan. Manfiy yo'q-ku. Nuqta, mana shu nuqtada qaysi tomonga yo'nalgan bo'ladi? Buni o'zigami? Yo'q, nariyoqqami? Nariyoqqa. Nega? Chunki musbat zaryaddan kuch chiziqlari chiqadi dedik-ku. Demak, qaranglar. Musbat zaryaddan kuch chiziqlari bu yoqqa chiqayotgan ekan. Demak, mana shu nuqtada elektr maydon kuch chiziqlari bu yoqqa yo'nalgan ekan-da. Hamma tushundimi buni? Yaxshi. Endi qaranglar, buni E1 deymiz. Ya'ni birinchi zaryadning mana shu A nuqtadagi hosil qilgan elektr maydon kuchlanganligi. Endi ikkinchi zaryad. Ikkinchi zaryaddan. Xo'p, bu qanday zaryadlangan? Musbat. Shuni manfiyga almashtirsam ham bo'laveradimi? Kelinglar, sizlarni qiziqtirish uchun bir manfiyga almashtirib ko'raychi. Nima bo'ladi? Qaysi tomonga yo'nalgan bo'ladi? Kuch chizig'i. Shu nuqtada. Bu yoqqami yoki bu yoqqami? Pastga. Pastga nega? Chunki manfiyga kirar edi boyagi elektr kuch chiziqlari. Mana manfiyga kelib kirish kerak edi. Agar bu musbat bo'lsa nima bo'lardi? Tashqariga. U mana bu yoqqa ketgan bo'lardi yana. To'g'rimi? Demak, manfiy bo'lganligi uchun elektr maydon kuch chizig'i mana bu yoqqa yo'nalgan ekan. Buni nima deyman? E2 deyman. Ya'ni ikkinchi zaryadning A nuqtadagi hosil qilgan elektr maydon kuchlanganligi. Hamma tushundimi buni? Yaxshi, endi qaranglar. Mana bu R kelinglar sizlar matematikadan albatta bizga bu yerda hozir natijaviy mana shu elektr maydonni topish uchun bizga matematika yordamga keladi. Matematika fanida sizlar 8-chi sinfda Pifagor teoremasini o'tgansizlar. Demak, biz hozir shu Pifagor teoremasini bir sizlarni eslatish uchun matematika ustozingiz Xolmirza akani taklif qilamiz. Pifagor haqida ozgina gaplashadigan bo'lsak, o'zi Pifagor qadimgi o'sha Yunon, hozirgi o'sha Gretsiya olimi, faylasuf, matematik olim bo'ladi. Bu taxminan miloddan avvalgi 580-yilda tug'ilib, 500-yilda vafot etgan. Bilasiz, miloddan avvalgi davrlar teskarisiga yuradi. Bu Pifagor matematikaga ko'plab yangiliklarni kiritgan, qonuniyatlarni kiritgan. Masalan, Pifagor sonlari yoki Pifagor jadvali, sizlar boshlang'ich sinfda ko'paytirishda Pifagor jadvalidan foydalanib o'rgangansizlar yoki undan keyingisi eng katta matematikaga qo'shgan hissasi bu
Pifagor'da doğru burçaklı üç burçak hakkındaki teorema. Yani bu teorema o da aslında Pifagor'dan 1,5 ming oldun Mısır ve Babil'de bor edi. Bu koydu. Yani etilgen ki doğru burçaklı üç burçak berilgen olsa B hem de A berilgen olsa bu doğru burçaklı üç burçakını kvadratlarını yani katetlerini kvadratlarını yığındısı bana katetler kvadratlarını yığındısı hipotenuzaga teng değilge. Yani bana bu hipotenuzaga teng değilge. Bana şunu Pifagor spotlab bergen bitta usul bilen. Bunu usulda bundan keyingi başka olimlar spotlagan. Bunun ondan ortak spot var. Sizlarga hozir men bir dona spotini tushuntirib beraman. Bu spot darsliklaringda berilmagan. Bu spotni kim spotlagan? Bu teoremani xuddi mana shu qoidani spotlagan olim, olim emas, bu asli siyosatchi, ya'ni AQShning 20-prezidenti James Greenfield degan nima siyosatchi, ya'ni prezident xonasida o'tirib, havaskor matematik ham bo'lgan u. Qo'shimcha prezidentlik lavozimida ishlagan u havaskor matematik bo'lgan. Mana shu James Greenfield degan odam, o'sha prezident 1876-yilda mana bu usulda isbotlagan. Ya'ni prezident bo'lib turib, havaskor matematik bo'lib turib, mana bu teoremani isbotlagan. Mana shu teoremani isbotlashda James Greenfield degan usulini sizlarga hozir tushuntirib beraman. O mana bu to'g'ri burchakli uch burchakni mana chizgan. Mana oldindan sizlarga chizib qo'ydim. Xuddi shu to'g'ri burchakli uch burchakni bitta katetini A, bitta katetini B hamda gipotenuzasini C deb belgilagan. Xuddi shu uch burchakni ulab mana bu bunga teng bo'lgan yana bitta to'g'ri burchakli uch burchak chizgan. Mana. Xuddi mana B shunday ko'chyapti bu. A bu yerga ko'chyapti, C bu yerga ko'chyapti. Mana endi bu uch burchakni mana bu ikkala uch burchakni mana bu uchi bilan bu uchini tutashtirgan. Mana. Mana bunday tutashtirgan. Tutashtirilganda trapetsiya hosil bo'ladi. Trapetsiya. Sizlarga hozir birinchi o'rinda mana bu uch burchakni burchagi qancha ekanligini topishimiz kerak bo'ladi. Bilasiz, mana bu 90 gradus. Mana buni alfa burchak desam, mana buni 90 minus alfa deymiz. Mana buni, demak, alfa, chunki bu alfa bilan bu alfa teng, mana bu ham 90 minus alfa. Mana bu uchala burchakning yig'indisi, ya'ni alfa plus, mana bu yerda mana so'roq belgisi, mana plus 90 minus alfani yig'indisi mana bu. Yoyiq burchak bo'lganligi uchun 180 gradusga teng. Mana. Bundan mana bu x gradus deylik. Bundan x gradus alfalar qisqarib ketadi, to'g'rimi? Alfadan alfani ayirsak 0 ga teng. 180 ni 90 ni u tomonga tenglikni o'ng tomoniga o'tkazsak, 180 dan 90 ni ayirsak necha? Demak 90 graduslik kelib chiqadi. Demak mana bu burchak ham nima ekan? 90 gradus ekan. Hop, demak, uchala uch burchakni yig'indisi mana bunga teng. Ana endi trapetsiyaning yuzini hisoblash uchun nima qilardik? Trapetsiyaning yuzini hisoblash uchun nima qilardik? Hop. Asoslarini yig'indisini yarmiga mana asoslarini yig'indisini yarmiga mana asos trapetsiyaning katta asosi bu, kichkina asosi. Mana bu balandligiga ko'paytirar edik. Ya'ni balandlik nimaga teng bizda? A plus B ga teng. Mana. Tenglikni har ikkala tarafini 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam, mana bu ketadi. Bu bilan bu ketadi, bu bilan bu ketadi-da. Demak, 2AB plus C kvadrat teng A plus B ni kvadrati hosil bo'ladi. Buni ochib chiqadigan bo'lsak, 2AB plus C kvadrat teng A kvadrat plus 2AB plus B kvadratga teng. Hop. 2AB bilan 2AB tenglikning ikkala tarafida ishoralari bir xil bo'lganligi uchun nimaga teng?
qisqartirish mumkin. Bundan tenglikni chap tomonida s kvadrat qolyapti, o'ng tomonida esa a kvadrat plus b kvadrat qolyapti. Mana teorema, mana bu ifodani isboti kelib chiqdi. Demak, bu isbotni o'sha AQShning 20-chi prezidenti James Greifel degan olim, o'sha siyosatchi 1876-yilda isbotlagan. Bundan tashqari yana ko'p isboti bor bu teoremani. Hurmatli o'quvchilar, bu teoremamiz ko'plab fanlarga tatbiq qilish mumkin. Masalan, shular qatorida hozir sizlarga o'tiladigan o'sha fizikada elektr maydon natijaviyligi mavzusida mana shu teoremani bilish talab etiladi. Agar shu teoremani yaxshi bilsangiz, o'sha fizikada hozir o'tiladigan elektr maydon natijaviyligi mavzusini yaxshi tushunib olasiz. Matematika ustozlaringizga katta rahmat. Mana sizlarga Pifagor teoremasini yana bir bor eslatib o'tdilar. Demak, Pifagor teoremasi nima derkan o'zi? Qani? Pifagor teoremasida katetlar kvadrati yig'indisi gipotenuza kvadratiga teng. Teng, ha? Demak, Pifagor bobomiz, Pifagor amaki aytganidek, katetlarning katetlarning kvadratlarining yig'indisi gipotenuza kvadratiga teng dedi. Yaxshi, demak biz hozir bugun mana shu elektr maydon kuchlanganligi superpozitsiya prinsipida, ya'ni natijaviy elektr maydonni topishda Pifagor teoremasidan foydalanamiz. Demak, Pifagor teoremasi bizga yordamga kelarkan. Boyaga chizgan ikkita zaryadimizni yana qayta chizamiz. Ular orasidagi masofani R bilan belgiladim. Kelinglar, mana shu R 5 santimetr bo'lsa mayli, kelinglar. 5 santimetr. Xo'p, savol, shunday savol berishim mumkin man sizlarga. Birinchi zaryaddan 3 santimetr, ikkinchi zaryaddan 4 santimetr masofada bitta nuqta olishim kerak. Orasida joylashtira olamanmi shuni? Birinchi zaryaddan 3 santimetr, ikkinchisidan 4 santimetr qilishim kerak. Joylashtira olamanmi? Nega? Sig'maydi, chunki orasidagi masofani o'zi 5 santimetr. 3 santimetr, 4 santimetr, 7 santimetr bo'lib ketadi. To'g'ri? Demak, bitta nuqtani olamiz, qaranglar. Birinchi zaryaddan 3 santimetr, ikkinchi zaryaddan esa 4 santimetr masofada santimetr masofada G nuqtada, masofadagi A nuqtada natijaviy elektr maydonni, ya'ni elektr maydonning superpozitsiya prinsipini qo'llab natijaviy elektr maydonni topishim kerak. Boshladik. Qaranglar. Demak, musbat zaryaddan nima bo'lardi? Chiqardi. Bu yoqqa qarab E1. Ya'ni birinchi zaryadning elektr maydon kuchlanganligi zaryaddan o'ng tomonga yo'nalgan bo'ladi. Endi ikkinchi zaryad kelinglar, mana buni manfiy qilaylik bo'ldi. Mana shuni manfiy qilaylik. Bu yoqqa yo'nalgan dedik-a? Aha, bu E2, ya'ni ikkinchi zaryadning A nuqtadagi elektr maydon kuchlanganligi zaryadga qarab yo'nalgan bo'ladi. Sababi boya tushuntirganimiz kabi elektr maydon kuch chiziqlari manfiy zaryadga kelib kirish kerak edi. Ha, musbat zaryaddan chiqish kerak edi. To'g'rimi? Endi bu yerda Pifagor amakining qonuni bizga yordamga kelishi kerak. Nima qilamiz bunda? Mana buni qaranglar. Avval biz vektorlarni qo'shishning parallelogram usuli bor-a? Parallelogram usuli. Nima qilamiz? Parallelogram usulida nima qilinardi? Parallelogramga to'ldiramiz mana buni. Hamda parallelogramning diagonali natijaviy elektr maydon kuchlanganligi bo'ladi. Demak, mana bu E natijaviy ekan. E natijaviy. Mana bu yerga yozib qo'yamiz. E1 birinchi zaryadning Q1 zaryadning vergul E2 Q2 zaryadning A nuqtadagi hosil qilgan
elektr maydon kuchlanganligi. Kuchlanganligi. Ana endi biz natijaviy elektr maydonni Pifagor teoremasidan foydalanib topishimiz kerak bo'ladi. A nuqtadagi deyishim shart emas, yozishim sizlarga. Natijaviy elektr maydon kuchlanganligi. Kuchlanganligi. Demek ye natijaviyni qanaqa qilib topish endi Pifagor yordamga keladi dedik. Demek qaranglar. Bu 5 santimetr, bu 3 santimetr, bu 4 santimetr bo'lsa, qaysilar katet, qaysi biri gipotenuza? 5 santimetr gipotenuza, 3 santimetr bilan 4 santimetr katet. Katet bo'lib qoladi. Demek 3 santimetr bilan 4 santimetr katet, 5 santimetr esa gipotenuza. Qayerdan bildinglar shuni? Qayerdan bildinglar? Pifagor eslaylar. Çünkü katetlerin kvadratlarının yığındısı hipotenüzden kvadrat edin. Kani hesaplayıp görünce şuna kaç kaldı mı? 3 kvadrat 9. 4 kvadrat 16. Aha. 16 9. 25. 25. 5 kvadratı 25. 5 kvadratı 25. Demek hakikaten ham Pifagor'a düştü mü? Pifagor teoremasına doğru geldi mi? Aynen de kareyle. Demek bana bu y neticeviğini topuş için bana biz burçaklığa itibar verişimiz gerekiyor. Kareyle. Mana bu 5 santimetre bo'lsa, bu 4 santimetre bo'lsa, bu 3 santimetre bo'lsa, demek mana bu nima bo'ladi? 90 gradus bo'ladi-da Pifagorda. To'g'rimi? Pifagor nima deganida? To'g'ri burchakli uch burchakning deganida. Demek biz mana bu yerda mana burchak 90 gradusligini isbotladik. Tushundingizmi? Burchak berilmagan edi menga. Faqat nima berilgan edi? Ikki zaryad orasidagi masofa va ikkala zaryaddan biridan 3 santimetr, ikkinchisidan 4 santimetr masofadagi elektr maydonning natijaviy kuchlanganligini topish buyurilgan edi menga. A men nima qilaman endi? Mana bu burchak albatta 90 bo'lishini Pifagor yordamida topib olaman. 90 gradus ekan bu. Demak, qaranglar endi. Bu 90 gradus bo'lsa, qaranglar-chi, mana bu y natijaviyni qanday topaman endi? Mana bu uch burchak boshqa boya tepadagi uch burchakka o'xshash joy bormikan bir yaxshilab qaranglar-chi. Bormi o'xshash joy? Yana 90 gradus qayerdadir turibdimi hozir? Mana. Mana bu bilan qaranglar, mana bu orasidagi burchak 90 gradus bo'lsa, demak, buni davomidagi y1 bilan mana bu y2ni bu yoqqa ko'chirib oldim vektorni. Shunda qirib oldim-da qaranglar, qirib chiqarib olib bu yoqqa olib kelib qo'ydim. Tushundinglar? Demak, orasidagi burchak nima bo'ladi shunda? 90 bo'ladi demoqchi degani. Tushunarlar? Endi mana shundan foydalanib qaranglar. Bu vektorning oxiriga ikkinchi vektorning boshi olib kelib qo'yilganday bo'lib qoldi. Mana bu endi y2 vektor bo'lib qoldi-da. Vektorlarni qo'shishdan, demak, Pifagor teoremasiga asosan y natijaviy barobar y1 ning kvadrati plus y2 ning kvadrati. Kelinglar, q1 zaryad niman 5 nanokulon deyman. Q2 zaryadni esa kelinglar mana 11 nanokulon deyman. Endi elektr maydonni o'zi kuchlanganligi formulasini biz bundan oldingi mavzuda o'tgan edik. Elektr maydon kuchlanganligi k ko'paytirilgan q1 zaryad q2 zaryadlarning ko'paytmasining va ular orasidagi masofaning kvadratiga nisbatiga teng edi. To'g'rimi? Demak, biz hozir mana q1 zaryad bor, q2 zaryad bor, ko'paytirib k nima edi bu yerda? Kulon doimiysi. K bu yerda 9 10 darajasida 9 newton ko'paytirilgan metr kvadrat taqsim kulon kvadratga teng edi. Demak, hammasini o'rniga qo'ysak, natijaviy elektr maydon kuchlanganligini topa olamizmi? Demak, sizlarga endi hozir hisoblash uchun mana shuni
topshiriq qilib o'zingizlarga beraman. Bugungi dars uchun hurmatli o'quvchilar, sizlarga ham, matematika ustozlaringizga ham kattadan-katta rahmat aytaman.